Yana bitta qo'y, yana bitta ko'taraylik. Ay, shaytonlamay o'lgur a. Shudayam shu o'lgurni ko'radi. Seni erga berib qutulaman-da. Bo'lmasa sen hali beri odam bo'lmaysan. Voy, sovchi deganni kutib ko'zlarim to'rt bo'ldi. Odamlarga qatorasiga sovchi keladi. Bunga bitta yarimta kelsa ham o'ziga o'xshagan bo'ladi. Qizlar zo'r zo'r yigitlarni qayerdan toparkin a? Voy, ey, voy, boshim og'rib ketdi ya. Oshxonadan borib muzdakkina suv ichib kelay. Yo'q, ketmayman. Voy, yaramas. Qo'yvor. Voy, yaramas. Tur endi, bo'ldi. Shudayam butilkani ko'radi bu. Tur. Ha, valdiramay hammasi bo'gura. Qilig'ing qursin seni. Qiz tug'may men o'lay a. Ol, uka. Shaftolidan ham ye. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Voy. Keling, onajon. Assalomu alaykum. O'tiraver, o'tiraver. Va alaykum assalom. O'tiraveringlar. Kim edi bu? Tanimadim. Oyijon, tanimadingizmi? Ukam-ku, yaxshilab qarang. Ukam Parviz. Va, Parvizmisan? Voy, rostdan Parvizmisan? Ha. Sen kichkinagina qiltiroq bir bola eding a? Ha, onang o'lganda bir qarichgina bo'lib yig'lab o'tirgan eding. Ancha o'zgarib ketibsan a. Xayriyat, tanidingiz-ku, xola. Tanimaysiz deb o'ylovdim. Ha, tanimay o'libman endi. Voy bolam, ey, ko'rkamgina yigit bo'psan. Qayerga ketganding o'zi? Necha yil bo'ldi ketganingga? Angliyaga ketuvdim. 7 yil bo'ldi. Ha, shifokorlikka o'qiding a? Ha. Ha. Qanday bu? Sohangni cho'g'i yaxshimi? Hay, biron nima topyapsanmi? Ha, o'zi yaqinda tugatdim o'qishni. Ha. Endi ishga kirdim. Nasibaga yarasha bo'lib turibdi. Mayli. Parvizjon, sizlar bemalol o'tiraveringlar. Meni ishlarim bor. O'tiring, Bo'pti. oyijon, gaplashib o'tiramiz. Bu narsa bilan mehmon qiling ukangizni. O'tiraveringlar. Mayli, xudo xola. Bo'pti, mayli, bemalol. U bu narsalardan qo'ying. Xo'p. Xo'p, xo'sh. Yana nima yangiliklar? Yangilik ko'p. Ay qiz. Tur, tur o'rningdan. Menga qara, tur. Tur deyapman senga. Tur dedim senga. Ha, ichmay har balo bu gurgunaya. Tur, tur. Voy, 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 ey. Ha, uxlamay har balo bu gurgunaya. Voy, sen tengilarni bolalari katta bo'lyapti, sen bo'lsang. Qani er, er deb boshimni qotirasizlar. Qani er, birortasi keldimi? Voy, mana bu yurishingni yig'ishtirsang, undan keyin er keladi-da. Uf, oyi, bo'ldi. Xo'p, agar sovchi kelsa, ma'qul bo'lsa tegasanmi? Bo'ldi, oyi, boshim og'riyapti. Ey, boshing og'rimasin. Boshkunayni taxtaga olay seni. Kimdir chiqsa tegasanmi? Yaxshiroq odamdan sovchi kelsa tegasanmi? Ha, oyi, tegaman. Bo'ldi. Chiqadi yigit. Topaman. Erga tegasan. Seni gapirganlarni og'zini ochirib qo'yaman. Qarab tur qizim, meni Sanam deyishadi. Xo'p, Sanam xonim, xo'p. Voy, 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 bo'laqa. Tur. Shurim qursin, ey, xudojonim. Bo'l tez. Xo'p. Voy, voy, kelinjon, xormang. Men o'zim sizga yordamlashib yuboraman bugun. Men bularni qayerga qo'yay? Ha. Voy, nega hayron qolasiz? Bularni qayerga qo'yay deyapman. Ha. Bular qayerda tursin? Oyijon, o'zim yig'ishtirib olaman. Voy, nima bo'pti, yordamlashsam. Menga qarang, ukangiz biram yaxshi yigit bo'pti. Qudam rahmatli tirik bo'lganlarida bo'ylarini ko'rib rosa sevinardilar. Ha, o'zim ham aytdim. Ko'zga yaqin yigit bo'psan deb. Har xil ko'zlardan ehtiyot bo'lsin. O'zi kelishgan, yetmaganiga diplomi ham o'ziga o'xshagan kelishgan. Endi ko'rib bilib qiz olib berish kerak. Yaxshi joylardan bo'lishi kerak, ha. Katta yigit bo'lib qopti. Sinfdoshlaridan bitta ukam qopti uylanmagan. Hisoblasam hammasi uylanib ketibdi. Ha, endi uylanishga pul-mul yig'ib ketdimi to'yga? Ha, yiqqan. Ha, aytgancha, mengayam o'zingizga biror nima olarsiz deb $500 berib ketdi. Voy! Topishi yaxshi shekilli. Qimmat mashinalar olibdi. Kelin, endi gap bundoq. Mana shu pulni chirt-pirt qilmasdan tezda Chorsuga boringda tilla olib keling o'zingizga. Boring, bozorga boring, boring, Chorsuga boring. Bolalarga men o'zim qarab turaman. Bog'chadan ham o'zim olaman. Voy, nega turibsiz? Boring dedim, boring. Voy, Bekzod so'rasa men o'zim javobini beraman. Siz ikkilanmay darrov borib tillani olib keling. Yetmasa ayting, mana men beraman yarmini. Yo'q. Voy, yo'q oyijon. Ha? Yetadi. Rostdan boraveraymi? Voy, men nima deyapman? A, boring deyapman-u, boring. To'xtang. Ukangiz Parvizga telefon qiling. O'zi olib borib olib kelib qo'ysin. Yo'q, ey oyijon, o'zim borib kelaveraman. Voy, telefon qiling, telefon qiling, kelsin. Men hovlilarni supurib chiroyli qilib turaman. Voy. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Bo'pti. Jo'nang tezroq. Xo'p oyijon, hozir. Ha, tavbangdan ketay. Bor desang ham yoqmaysan. Ha. O'z qaynonamni o'zim tanimayapman. Qo'limdan pulni olib qo'yadim deb qo'rqqandim. Eriganida tez borib tilla olib kelib. Hozir. Alo, Parviz? Ha, opa, nima gap? Tez biznikiga kelgin, bozorga borib kelishimiz kerak. Tinchlikmi, opa? Ha, tinchlik. Tezroq kelgin. Xo'p. Xo'p. Ha, kelinjon, ha? Parvizjon keldilarmi? Ha, keldi. Tashqarida kutib turibdi. Parvizjonni bir o'zim ko'ray, undan keyin ketadi. Yaxshisini olib bering opangizga deb tayinlayman-da.